Mana men hozir mana shu do'kon keldim. Bir narsa olmoqchi edim. Mana Jomiy bozori bitta do'koni. O'zi hamma narsa bor-da, qoyil qosi bo'ladi. Mana bu kafil sotadigan do'kon. Dash mana kafilga yopishtiriladigan, sivirg'antirmaydigan anaqa lentalar ham sotiladi-da. Mana servis shunaqa darajada xarid qilsa, mana kesib ham beradilar. Tekis qilib. Yengisini olib keldim mana, ichidan chiqarib-chi, yengisi.